Elipe, göşüler yine balam. Senin ışıtıp koygan çokandı kısıp bergen göşünü ben yemdim. Yolvaz! Ben geldim. Ben geldim desem mi çıkmaydı ya makak? Ha kimi? Ha Elipe sakın sen miydin? Ha qanday bolang sakın yaxshimi? Yaxshi ada, yaxshi o'zancho, yaxshi tudingmi? Qachonroq kelib olding ada? Ha men atigan kelgan uylan tozalab qo'yay deb. Opam dadamlar-chu? Qizilning yaqi sening izlarikingni ololmay. Shu cho'nglar. Nazok. Elipe'den xabar yo'qmi? Dadasi, xabar kelib qoldi. Kalınız kirgizvaman. Kelimi to'l xiyol qilib, yurak kesiliniz eg'ilishib ketib bordi sizning. Qanday qilsa anasi? Bola emasmi? Qilayim qan xiyol qilma, yetib turing. Men sizga suyuqsalar bir tamoq qilib beray. Ha, Yolvaz. Yolvaz. Yolvaz! Ada? Rasmo yağanmı? Emis opamchu? Ha o'zing bilsang o'fkam opamning qon besimi borligini. Ada? Sen bana çakçak kılıp mı Ada? Yine aldavatmagan sen? Apa! Dada! Dada! Ada benim kalp gelişim imkanmadı. Ha ko'ngling yerim qilma o'fkam amal yo'q ishlar amal yo'q. Ha men cho'nglarning sang havolik qilgan xati. Oğlum, belki sen bu xatni ko'rgan vaqtingda biz hayotmi buni bilmadik. Biz seni sevgindik Elipe. Meli qayerda bo'lib bu kunlar seni eslab sevginishda o'tyapti. Sen bizning bir parcha go'shimizsan balam. Ümitimiz yaxshi adam bo'lg'in balam. Biz sana işinimiz. Seni yaxshi ko'ramiz o'g'lim. Elipe balam onlarını. Sen anmam sen. Hatırcam oyunla mı oynağızını koymaydı ki ne bu? Balam, dadam yaşı çoğup kaldı. İlişmesen ondan da onu otağıcı. İnkarımı kıyırıp kalsa. Yaklaşmış ya bana. Elipe, göşüler yine balam. Senin ışıtıp koygan çokandı kısıp bergen göşünü ben yemdim. Vay canım balam, közemden uçup kettin bu, közemden uçup kettin bu. Kakşatsan benim yanımda, kakşatkan bulsan meyildi canım balam. Kadirlik dada, mehriban ana. Xatlarınlarını okup çıktım. Bırak cevap qaytıray desem, afsus özümnin kechikib qolganligini his qildim. Hayat vaqtinglarda sizlarning gapinglarni anglamay, bangvash siqilib, uydan chiqayotganimdan to'liq pushaymon qilyapman. Gerçi vaqtni keyiniga qaytirg'ini bo'lgan bo'lsa edi, men qaytadan sizlarning yaxshi o'g'linglar bo'lib olgan bo'lsam, putinglarga put, qo'linglarga qo'l bo'lib olgan bo'lsam, biroq vaqt keyiniga qaytmaydi ekan. Sizlardan ayrilib, ota-onaningki qanchalik muhim ekanligini his qildim.